Yer bor, ro'zg'or bor, bola-chaqa bor, boqish kerak, unga pul yo'q, biznes qilish kerak. Bir donagina pasport kerak xolos. Pasportingiz bor, biznes bor. Akalar, bizda yangilar, videoda kuzatib boringlar, bugungi biznes bir dona pasportga boshlanadigan biznes. Akalar, qiynalmaysizlar, mashincha yerim bor, lekin shetdan foydalanmayapman, ish qila olmayapman, pulim yo'q deydigan akalarimizga bir dona pasport bo'lsa bo'ldi. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Bizde yangilash 10 tarafta patipsiyasi tugmachasi var, basıp koyular, esten çıkmasın, dostlarınca yönetiler, pülü yok, lakin biznes kısmakçı, ideya var, gaya var, cahidar, nasıl mihnat kılaman digerler ya, hele, ahire geçe görseleyim oldu. İltimas bir tane like de basıp, komentariye de o fikirlerini yazıp kaldırlar. Dostlarınca padilisa kılıçta unutmayılar. Kimler dedir pülü yok, lakin biznes kısmakçı. Ketti bu mesela. Artışta çıkımsız, pülü azra, yakışıra fayda. Reyanli foyda qiladigan biznes deyishadi. Akalar, mana sizlar uchun mana shunaqa ko'rimsiz joyda bo'lsa ham biznes bor. Shuni videoda oxirigacha ko'ringlar. Iltimos, bu biznes ko'rib turibsizlar, PWI biznesi. Akalar, reyanli videoda oxirigacha ko'ringlar. To'liq bugun tushuntirib beraman. Imkon qadar qo'limizdan kelganicha 900 dollar ketadi. Bir dona aparat olishi, aparatga nimalar kiradi? Aparatga birinchi bo'lib pena bachoy, 3 dona qolib, penani ichi shunga quyadigan aralashtiradigan aparatimiz. Bu endi sepkan ichiga yog'ni sepib qo'ygani, qo'lingizga surkanmaysiz va bitta kompressor kerak bo'ladi. Akalar, shu 3 ta narsani pulsiz olib ish qilsalaring bo'ladi. Uyda yotmasdan ish qilsangiz sezon kelyapti. Eng qizig'i Bir günde en kamida 200'de köpü bilen 300'de 2 kişi işlese olaydı. Şimdi bir tanesi 2000'den kaladı. 200'de sizden 400.000 son. Bu yani 10 günde 4 milyon, bir ayda 12 milyon son bu yaptı. Ekele 900 dolarda bir ayda çıkarılmasız bu yaptı. Fakat hareket izye bağlıq, yatması izye bağlıq, tırış izye bağlıq. Endi assalomu alaykum. Aka, charchamasdan kechirmisiz, Islomjon aka, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Aka, mana to'g'risida men qo'limdan kelgancha ma'lumot berdim. Endi siz realni topishyapti odamlar, qatlarga olishdi va shular to'g'risida to'liqroq ma'lumot bering aka. Buni endi O'zbekistondan tashqari Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston ham o'rnatib kelganmiz aka. Hamma joyga olib borib o'rnatib, bu ishlarni o'rgatib qo'yganmiz. Uni o'rgatib berish pullimi, pulsizmi? Yo'q, besplatni. Besplatni. Hozir O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, hozir asosan chet davlatlardan ham yaxshi ketyapti. Mana shular, ha? Ha, shular. Nechta xil qolipi bo'ladi? Hozir asos komplektda mana shu ko'rsatganimiz, ha? Komplektda 3 ta qolip bo'ladi. 60, 30, 20 razmerda. 60, 30, 20 razmerda. 3 ta mana. Ha. Undan tashqari, undan tashqari. Mana unaqa legolilari ham bor. Ha, lego bor, latok, sesma poyis bor. Tepasiga. Ha, tepasiga. Bino qurib bo'lgandan keyin bu chi bu? Peregorodka. Peregorodka bu, ya'ni xonani ichiga yuradi xona. Ha, bo'lgan, ayda g'ishlarimiz ham bor. Ha, ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, aka, qarab turing. Men noldan boshlaylik, hozir olmoqchiman. Pasportga qanday qilib olamiz? Men pasportga devordik. Pasportga misol uchun hamma joyda o'zini mahalla komitetida, mahalla idorasi yoki yordamchisi degan tashkil bor, hozir tashkillangan. Tashkillangan, o'tkazilgan, boshlab shunaqa. Aslida shuraydi. Men kredit olmoqchiman desa, kredit olmoqchiman desa. Biznes qilmoqchiman desa? Ha, o'rgatib qo'yiladi uni. Ha. Ariza yozadi, o'zimiz Smart Marketda nimamiz bor, Smart Market orqali kredit olishga yordam beramiz. Arizasiga to'g'rilab onlayn apparatlar olib borib o'rnatamiz, keyin pul tushadi. Ha. Demak, iloji bor. Bitta pasportga ariza yozadi. U arizamiz necha kunda chiqadi? Hozir misol 1 oy, 2 oy cho'kib ketib bo'lmaydimi? Yo, o'zi har yili ham asosan bahorda bo'lyapti kredit. Endi mana boshlandi, uje. O'shunaqa berish. Ha, berish boshlandi. Hozir 3-4 kunda tushyapti. 3-4 kungacha biz ariza yozib, shartnoma qilganmiz, apparatlar olib borib o'rnatib, pulni o'rgatib qo'yamiz. O'rgatib qo'yiladi. Ha, keyin pulni asha apparatni olgan odam bilan rasmiy tushib monitoring qilinadi, keyin pul tushadi bizga. Gap yo'q, keyin o'shandan keyin kelgan o'rgatgandan keyin bitta ikkita buni tushunmaydigan hollar bor. Men mana oddiy penabloy deylik aka, сразу aytib o'taylik, keyin qolgan apparatlarni ham ko'rsatamiz. Penabloyda deyishyapti, olyapmiz bu tufta, Rossiyada yana qaytadi o'tamiz gazabloy akalar.
Bizde pena bo'ladi, iloj yo'q. Buni kirib ketyapti, bir narsalar deysan, nima qilish kerak shuning uchun? Endi kirib ketgan sababi ikkita sababdan bo'ladi. Xo'p. Birinchisi, meni kerakli xomashyoni qo'shmagandan bo'ladi. Misol uchun, ha-ha. Haligi odamlar miqdorini. Miqdorini odamlar ham 2000 so'm emas, 3000, 4000 dan foyda qilish iloji bor. Chunki ammo gips bilan semeni kamaytirib, keyin ko'proq qo'ysa, rastor ishoradi, lekin qo'l bossa kirib ketadi ham bo'ladi. Mashq qilishimiz ham 2 soat, 2 soatdan beri bo'lib turibdi. Hozir to'g'ri, mendan hozir pena chiqyaptimi aka? Ha, bundan pena chiqadi. Mashq qani hozir bormi ichida penasi? Ha, bor. Mashq holatda chiqadimi? Ha. Olmayapti. Yo'q, bo'l, zo'r, zo'r. Uchiraverdi. Ha. Endi buni ham mana o'zi ko'pchilik bilib oldi, ikki xil narsadan qilishyapti. Ba'zilar menga deyapti, parashoydan quyyapman, qattiq chiqyapti deyapti. Bu parashoydi. Ha, parashoy. Ba'zilariki endi hozir ko'rsataman. Xo'p. Mana yerdan qilishyapti ba'zilar, mana yerdan. Ha, qanaqa yerdan? Ya'ni qo'zmaydi, hali uyda uyda magazinda sotadigan oddiy yerdan. Ha. Yerdan. Mana shu oddiy uyda geldidan, ha, magazinlarda sotadi bularda. Ha, biz asosan geldan ham parashoydan ham qilamiz, lekin bir xil chiqadi, chunki qattiqlik. Uni demoqchimanki, videoda realnisini aytib o'tdinglar. Mashinat 100% qanday qo'shishdi, nima qilishdi aytib o'tasizlar. Sirini olib qolmaysizlar. Yo'q, aytib o'tmaymiz. Olib borib qo'yib ko'rsatib, 100% o'rgatiladi. Keyin uni qo'l tashlash gapga 100% o'rgatishingizga gap yo'q. O'rgatib qo'yiladi uni. Gap yo'q aka. Endi, xo'p. Mana bitta apparatda 2 kishi bir kunda eng kami dangasaroq bo'lsa 200 ta. Bo'lmasa patalo 300 ta. Ha, 300 tagacha ham chiqarishdi. O'zimizdan, o'zimizdan qo'yib sotamiz. Endi pul topaman, pul topaman degan odam harakat qiladi-ku. Biz ham mana yomg'irmi, qishmi, sovuqmi yuribsiz-da. Siz ham mana oddiy masalan yomg'irda ham kerak bo'lsa, yomg'ir yog'yapti, harakatdasiz. Endi aka, xo'p, mashinasi rostdan ham $900 mi? Biz shunchaki endi yana bitta varianti bor, misol uchun, men $900 pulim bor, boshqa yana alohida qolib sotib olgan pulim yo'q desa, misol uchun, hop. Mana mol qolibimiz 1 800 000 so'mda mana. Ha, hop. Mashina, bittadan listni sotib olsam bo'ladi, endi olib turib. I, qo'shimcha qilib. Ha, qo'shimcha qilib. Buni olib turib uni o'rniga qo'ysa bo'ladimi? Hop, qo'lim yomg'irda sirg'ayapti. Yo'q, yo'q, mayli, mayli aka, shoshilmang, shoshilmang aka. Ashina qilib bittadan olib qilsa ham bo'laveradi. Ha, bittadan olib qilsa, chunki molimda oddiy g'ishdan, oddiy g'ishdan 300 ta ketsa, 80%dan 20 ta 30 ta ketadi xolos. Demak, bu bunaqa qo'shimcha olib olsa ham bo'laveradi. Uni ham degrupga qilib berasizlar. Xolasalar Legosdan qo'shib berasizlar, xolasalar Munusdan, to'g'rimi? Keyin nimaki ham bor, kolonnaniki ham bor mana. Qaysi? Mon lister. Aha, ashina bag'ini ko'rsataylik. Mana bir dona list 250 ming so'm. O'zingizga tayyor bo'layotgan apparat olgan, shundan foyda qilmaymiz. Bundan ham qo'yib beriladi. Mana listni faqat qaratib ko'rsating, odamlar ko'rsin, ha, bo'ldi. Bunda mana shu buni ham qo'yib turib, mana shuni sotib qo'ysa bo'laveradi. Buni ham qo'yib sotib qo'ysa bo'laveradi. Endi yana bitta variant menga peregorodka ham kerak, lekin peregorodkani o'zining narxi 2 300 000 so'm. Mashina o'zi, ha. 10 talik bo'ladi. Demak, 10 talik ko'proq, lekin imkoni bo'lsa, o'sha $900 tashqari mashina olganlarga yetmaydi. Sababi hozir nima ko'p, dom ko'p tushyapti. Domlarga mashina olishyapti. Keyin undan ham bitta varianti bor aka. Xo'p. Mana misol uchun 3-chi qolipmi? Mana yerda bor. Qasanasi. Peregorodka yarim oddiy qilib berishimiz mumkin. Bunaqasi ham bor. Bitta qolibdi mana 1, 2, 3 ta 60 30 20 razmerda, 5 tasi 60 30 12 razmerda aka. O'sha peregorodka razmerida. Peregorodka razmerida. Demak, uni to'liq kattasini olmasam, anaqa olsa ham bo'laveradi. Bittasini, bitta mana bitta deganimiz mana shu komplektda, mana shu bir donasi. Bittasini qolib almashtirib beramiz shundan. Ha, shunda 5 ta peregorodka 3 ta oddiy qilib chiqaveradi. Adena rasmot qilish shart emas-da. Gap yo'q. Demak, aka, mana qarab turing. Men hozir olmoqchi bo'lsam, realni endi biz kuzatib borayotganlarda men realnisini aytib o'tishim kerak-da. Olyapman shu komplekt. Mana shu 2 ta-yu, keyin mana uni olsam, bunga addeni pul to'lamayman, o'sha naqdi bo'ladimi?
tushuntiraldi. Mana 2 tane olyapman. Mana bitta komplektni olmayapman. U narigini beryapsiz. O'sha narxi o'sha bir xil bo'ladimi? Narxi bir xil qilib beramiz. Mana shu kunlar ichida, misol uchun. Mana shu birodi ichida. O'ldi, o'zi oldin ham qo'yganmiz. 1000 dollar 11 million so'm qo'yilgan ekan. Ha, endi hozir mana shu bahorga, ertaga bahorga narx ordon skidka narx. Skidka narxi u nima desam, temir narx tushdi ekan mana. Ha, hozircha. Bizga aytganmiz, ha, tushsa tushadi, ko'tarsa ko'tarilar. Shuni aytib o'taylik, to'ppa to'g'ri, eski soldingiz. Bir oymi, 2 oydan keyin temir oshishi mumkin. Hozir 900 dollar dodini demanglar. Aslında videoni ham bir sanasiga qarab e'tibor berib qo'ying. Ha, hozirgi sana fevralda 15-inchi kunlari. To'g'rimi aka? Lekin misol uchun narx tushgan bilan sifati o'zgargani yo'q. Ha. Uchli rossiyskiy list, yaxshidan. Ha, keyin hozir yana bitta list bor, ko'rsataman. Gapi, siz ko'z olib chiqing aka, men unga cho'r mashina to'lig'ini ko'rsatib o'tay. Akalar. Komplekt bo'ladi. Komplektdan tashqari mana bunaqa aytib o'tganimizdek 3 ga 5 ta olsangiz bo'laveradi. Ko'ryapsizlar, qo'shib ham berib yuboraman deyapti. Kelishilgan holatda to'lovini olsangiz. Pul bo'lishi shart emas, zamon shunday keldi, akalar. Faqat harakat qilinglar, ko'rib turibsizlar mana ko'rinish. A shu sheni bitta ko'rsatib o'tay. Akalar, mana shu joyda kerak bo'lsa ish qilishyapti. Xo'p, bu nima? Mana kilingiz aka. Ha, listini. Mana ushlingiz mana. Qarang, ko'rsating. Ha, bu yerga ham e'tibor berish kerak-da. Rossiya kilingiz. Aldanmaydi, aldanmaydi. Gap yo'q. Chunki qisayak bir ishni normal qilamiz. Bo'lmasa, bu odamni aldab qilish kerak yo'q. Gap yo'q, shu joyga 5 ketdim. Aka. Qanaqa savol bo'lsa, telefonga bemalol ekranni nomer qo'yamiz, telefon so'rayverasizlar. Mana menda bor, hozir savol, realni savol shu yerda. Xo'p, komplekt oldim dedi. Mende 4 ta odam bor desa, demak, yana 3 ta komplekt olsa, ko'proq olsa, unda sal past skidka qilib berasizmi? Qanaqa bo'ladi? Bir komplektga mana kompressor, pene generator yetkazib beradi, bemalol. Endi qolip qo'shib olsa bo'ladi. Ha, 3 ta qolip o'zini qo'shib olsa bo'ladi. 3 ta qolip o'zini qo'shsa 400 ta 500 ta chiqarish mumkin. Yana hop, bitta qolipimiz o'zi addeni dollarga qancha yo so'mga qancha? Endi so'mga 2 million so'm aka. Dollarga bu degani 280 dollar atrofida. 190 ham deylik, o'ynayapti. Endi aqbaqa 190 dollar atrofida. 180 bilan 190 dollar atrofida bir dona qolib. Ha, bir dona qolib. Bilib oldilaring, undan tashqari masalan 200 dollar ham mayli, yo'l kira pul kirasi bilan 200 dollar ham deylik. Agar 200 dollardan bo'lsa, mana 600 dollarga qolibini o'zini sotib olasizlar va mana komplektni olasizlar. İşte qilasizlar. Endi aka, bo'ldi gap yo'q. Endi yerda narsa 900 dollar pulim yo'q, lekin kamroq deganlarga ham alohida bitta nima bor? Mana. Aytib o'ting. Mana shu komplektda bir xil, faqat qolipi, qolip ikkita xolos. İkkita xolos. 750 dollarga O'zbekiston bo'ylab dostavka buni. To'xtab turing. Ashi joyiga 1 minut mashina o'zini deyapmiz. Voy, bunda kompressor yo'q deganlarga, mana kompressorni oldi yopib kelib qo'yay. Mash kompressorlar ham bo'ladi, akalar. Kompressor mana ham o'tadi bu yoqqa. Keyin hali aralashtiradigan xonach, u ham bo'ladimi? Aralashtiradigan bo'ladi. Uningni ham olib o'tay, uni shuni. Mana mashinada puli ozlarga realni ko'rsataylik-da. Endicha yomg'ir yog'yapti, endicha uyib ketdi, xafagarchilik bo'lmasin. Mash komplekti nech pul dedingiz? Mash komplekti 750 dollar. 750 dollar. Stavkasi bilan o'rgatib qo'yamiz. Bunda mana yarmida peregorodka, yarmida oddiy qolib. Hammasi bor. Qolib, kompressor, mikser, pena generator, rastor bochka, pluzata. Gap yo'q. Mana ko'rdilaringmi akalar? Sir saqlash yo'q. Buni olib qo'yib, keyin nima videoda yo'q edi deb aldash yo'q. Realni qo'ydi. Hammasini qo'ydi. Mana kimga zarar bo'lsa akalar, biznes, realni biznes odamlar topyapti. Eng qizig'ini aytaman akalar. Bu biznes o'lmaydi. O'lmaydi. Faqat joyni zo'r qilib, imkonlaring bo'lsa tomi yo'q ayab, ali joy bo'lsa, tomi bor, tomi yo'q deymiz, tomi yo'q-ku. Tomi bor joy bo'lsa, o'shanda qishda ham quysalaring, qishda ham ketadigan biznes. Akalar, endi mana undan 2000 qolar ekan, 2000 qolar ekan, bitta joyda u naq, bitta joyda bu naq demanglar. Buni keling bo'lsa 10 ming sotsangiz ham bo'ladi. Sababi o'sha pinasini hamma yo'g'onlashini qattiqini qo'yib, xuddi mana shuni qattiqini qo'yib turib 10 ming sotsangiz ham bo'ladi. O'zi oluvchilar juda yaxshi biladi, siz maqtashingiz shart emas. Endi arzonligini o'sha penalik qilib arzonroq sotsangiz ham bo'laveradi. Endi hamma o'zi har xil zakaz beryapti, odamlar tushunib oldi. Sotishda muammo yo'q, faqat ish qilish kerak xolos, to'g'rimi aka? Ha, keyin haligi tushunmaydigan joylarni o'rgatamiz. Ha, 100%. Lekin birinchi quyayotganlarda mana shu
sifatli e'tibor berasizlar. Xomashyoni kerakli qo'shinglarda, chunki ba'zi joylarda aytayapti, aka biz qo'y bo'lsa kirib ketyapti, ashaqa deyapti. A shunga xomashyo to'liq qo'shish kerak. To'liq qo'shish kerak. Gap yo'q. Endi hamma ham endi nima deydi, tirichilik qiladi, lekin ja unaqa odamlarni o'rintirib olmaylar. Gap yo'q. Akalar, qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik. Xato kamchiliklarimiz bo'lgan bo'lsa, o'sha ekranda yashirish uchun o'sha nomerlarga telefon qilib olasiz. Nimani? Ro'ni bir urib ko'ramiz, keyin yashayotgan uylarni ko'rsatamiz bir. Mashinadan qurilgan, hozirgi paytda realni yashayotgan uylar birortasida. Ba'zida videoda aytadi, uy qurilganmi deydi ashinga. Ya, aka o'zi zo'r bo'ldi, o'zi odamlar tushundi, uni aytish shart emas, o'zi odamlar uy qurib tashayapti. Mana ikkita oldingi videomni ko'rsin. İkita aldın gibi mi? Şey, ne, video yukarıyken ben. Onu yan koysa koyu varlığımız. Akele, biz ege hata kemçiliği bugün olsa, sizler belirmeyen sağollarınızı olsa, ekranda şimdi rakamları alakaya çıksalar. Ne? Telegram, WhatsApp, Imo var mı? Var, var. WhatsApp'tan köprü Kırgızistan'dan çıkışadı. WhatsApp'dan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan. WhatsApp'tan. Bizden de Uzbekistan, Telegram'dan çıkadı. Ha, diyen anaka. Qanaqa savol bo'lsa, kommentariyga yozmang, bir telefon qilaveringlar, chunki bizdan boshqa chet davlatlar ham ko'ryapti-da. Akalar, eng zo'ri haqiqatda o'sha Telegramdan, WhatsAppdan yozinglar. Kommentariya ham yozsin, aka, biz ham kanalimiz ko'tarilsin, jon aka. Kommentariyada aka, ishingizga omad deb yozib qo'yinglar, mana qolgan savollarni boqa yozaveringlar. Akalar, qo'limizdan kelgancha ma'lumot berdik, o'sha xato kamchiliklarimizga uzr so'raymiz, do'stlaringizga podlisa qilinglar, mashina bosib qo'yinglar, akalar, biz mashina uchun yuribmiz, yo'ng'aylar. Eksperiment o'tkazyapmiz Spenabloy bo'yicha mana Islom akamiz o'zi shunday Farg'ona kanaliga taxminan 5 metr 6 metr balandlikdan tashlab beryaptilar. To'g'rimi aka? Suvda erib ketadi deganlarga shunday eksperiment qilib beramiz. Buna kele, körüp durupsiler, su tepesi şimdi süzüp geti yaptı. Pena bu hiç kaçan çökmeydi akele, çökerdi, onu da gitti, bunu da gitti demeyle bana. Sizler için bana bir tane pena bu da vazgeçip, şimdi yine çökmesliğini, ispatını haber yaptı. Bana kele. Dedan like basıp yazdı şu joyu gel.